Bunu gaplaşıp ettik dedi. Bayağı, kudu bayağı detaylı gördük ki. Bayağı barazanı tozalaş bunun vazifesi hem diske. Usuz hem yakışık oladı deyipti. Aha, peribrüjnik hakkında gaplaşırken kalmış. Bunu bitti demti vazifesi. Bayağı organik materyalle ağırlaştırış. Bayağı gün yani nuru deyimiz ki. O şey dalanın üstünde yotken bulsa yok ki saman başka narsalar bulsa bu kayta işleş gerek mesela aralaştırış gerek o şey narsalarını yerge karıştırış gerek bayağı saman ve o şey nuru maydalanış gerek deyipti. Eğer şu uzunlukta begon otlar bulsa Mekke'nin nimeleri bulsa huayları keyin bu işlemeydi keyin bu tıkılıp kaladı. Eğer bunu not oranlaştırıyor ki kısım da yaptı, köprağım tıkılıp kaladı. En muhimi siz eslep kalışınız bugün. Haa, baya balondan 10 cm buluş gerek. Ha, bana bunu 25 deyip aladıken bulsak da yap çukurluğunu, kattasını. Asası inmanı. Ha, bu fakat maksimal 10 cm yerge çukur buluş gerek. Yani bu 15 cm farkı buluş gerek. Eğer ben çukurlukni o'lchab olsam deyapti. Keyin bunu ham qayta ko'rib o'rnatishingiz kerak. Yoki almashtirishingiz kerak. Yoki sinab biz buni sinab ko'rishimiz kerak. Normal holatlarda bo'lsa o'xshash. Endi holatlar bo'ladi yana deyapti. Qayta tekshirib ko'rishimiz kerak. Bu yerda maslahatlar bor deyapti. 3dan 1 birden 3 kısmıda nimada? Yani demoqchi deyapti-ku, 15 cm fark qilyapti-ku. O'sha asosiy chuqurlikdan birden 3 fark qilish kerak deyapti. Aha, 25 chuqurlik ishlash chuqurligi bo'lsa deyapti. Ha, boya nima edi? 8 cm bo'lish kerak ekan buning chuqurligi. Yerga botish chuqurligi. Boyaga 3 kere 8 28 deyapti-ku. 24. 24 bo'ladi. Çünkü 8 cm'dan balantroq yoki 2-3 mm shunday bo'lish kerak. Maksimal darajasi 10 cm ekan. Yerga botishi. Keyin yaxshi bo'lishi kerak bu narsa deyapti. Yana bu yerda shu narsalar bor. Va chuqurlik o'lchasingiz, chuqurlikni o'lchab olishingizga qarab bu katta boyagi kirkadan kirkan uchidan bu uchgacha deyapti. 15 cm'dan 20 cm'gacha farq bo'lish kerak. Shunda tezroq oyaga ishlashi mumkin. Lekin bilamanki deyapti. Germaniyada bu ham qilib ko'rgan ekan, lekin Germaniyada ham tiqilib qolavergan o'tdi. Ha, boya Makka poyalari alohida berib. Ular sinib ketmaydi. Har doim osilib qolaveradi, nima qilib. Agar deyapti, yer yaxshi bo'lsa, ko'p begona o'tlar bo'lmasa deyapti, foydalanib ko'ring, yaxshi, yer yaxshi ko'rinadi ishlagandan keyin. Balki sizlar to'g'ri nastroyka qilmagandirsizlar deb. Rossiyada begona o'tlar. Agar bo'lmasa bo'lmadi, tamam. Agar men boyagi sezon paytida shu yerda bo'lsam deb. Agar xohlasangiz, biz birgalikda qilib ko'ramiz deb. Agar to'g'ri kelmasa, iloji yo'q bu narsani. Biz ham buni sinab ko'rishimiz ham mumkin. Bu nima deylardi? O'zbekiston. Atvalni ham, ha, yo'q, boyagi narsa uchun ekan. Передний бурчик deylarizmi? Buni ham har xil nimalari bor ekan, lapatkalari. Bu haqda o'ylamanglar, deyapti. Aha, boyagiga qarab, boyagi lemkadami hozir, lemka. O'shasi birgalikda olib kelinadi, o'shanga moslab, deyapti. Bunu nima qilib o'tirmanglar deyapti. Boyagi pullikdan oldingi nima ishlar qilinmagan taqdirda deyapti. Faqat pullik qilingandan keyin. Boyagi nimada ko'p nuri yoki somon yotgan bo'lsa deyapti. Boyagi pullik oddigina shuni yer tagiga tashlab ketadi. Keyin mana bu somonlar ko'ryapsizlar-ku. Aha, boyagi matras, somon matrasi paydo bo'ladi deyapti. Somon gilam deymizmi endi? Ha, boyagi pullik boshqa hech narsa qila olmaydi. 180 gradusga faqat ag'darib ketadi u. Ha, boyagi tepada, aha, tepada nima bo'lsa pastga, pastdagi tepaga chiqib qoladi, tamam. Boyagi nima? Perezbojchik deylarizmi? Perepojchik.
Kulaş narsa. Aldingi pülük de. Ha, aldingi pülük. Kichkina pülük. Ha, boyagi samonlarni, nurlarni oldinga itarib tashar ekan. Yaxshi aralashadi shunda. Keyin ancha sizga bu ancha ishingizni yengillashtirdi. Ha, keyin bunaqa narsa bo'lmasligi kerak. Men yoki aytdimki, ideal ne holatlarda pulikdan oldingi boy aytib o'tilgan ishlar qilinishi kerak. Diska, kultivator, kultivatsiya. Eng yomoni nima? Mana shunaqa somon bilan paydo bo'lgan taqdirda deyapdi. Urug'lar yaxshi chiqmaydi. Hamma samonlar edi. Hmm? Hamma samonlar ko'chadi. Urug'lar yaxshi chiqmaydi. Biz aytganimizdek 25 santimetr nima qilamiz deyapdi. Pullik qilamiz. Boyagi tomiri, yosh o'simliklarning tomiri tezroq o'sishi mumkin deyapdi. Xuddi qo'y yosh boladek quvonadi deyapdi. Menda shuncha bo'sh yer bor deyapdi. Yumshoq. Ana shu somongacha kelguncha. Somon gilamigacha kelguncha. Aha, mana shu yergacha boyagi tomirlar yetib kelguncha. Keyin yana yig'lashni boshlaydi. Ha, mana bu boya tamirlarni tanimaydi demoqchi, ya'ni farqi yo'q bularga, hech narsa o'tkazmay qo'yadi. Ha, bu yerda keyin boshqa yer yo'q, boyagi nima presslangan somon. Eng yomon narsasi deyapti, o'sha yerda tomir qolib ketadi, qaytib yerga o'smay qolishi mumkin. Keyin yana yomon holati deyapti, pastdan hech qanaqa boyagi organik moddalar yoki suv kelmaydi, namlik yo'q. Shuning uchun aha. Boyagi oldingi nima pullikkacha bo'lgan ish maqsadga muvofiq. Agar siz oldinroq boyagi diska bilan yoki kultivatsiya bilan ishlasangiz, boyagi pullik jarayonida ham yana boyagi oldingi pullik bilan ishlaysiz-ku. O'shanda yana ham yaxshi aralashtiradi. Va bu ko'p hosildorlikni oshiradi. Bu bilan nima demoqchiman? Agar boyagi pullikkacha bo'lgan ishni qilsangiz, ko'proq pul sarflanadi deyapti. Buni foydalanish kerak buni. Ha, agar deyapti, foydalanib ko'ring deyapti. Agar qimmatga tushadigan bo'lsa, hech narsa keltirmaydigan bo'lsa, olib tashlang. Ha, sezonda ko'rib chiqamiz buni. Hozir birgacha qilamiz. Keyin hammasini ko'rib, anchak narsani ko'rib chiqamiz. Qaranglar, yaxshilab konsentratsiya qilinglar, eshitinglar deyapti. Oxirgi 30 daqiqada. Agar siz dalada bo'lsangiz, pullikni yaxshi nastroyka qilib bo'lganingizdan keyin bosh sozlamalarini o'rnatib chiqqan bo'lsangiz, bosh nastroykasini. Keyin san'at turi demoqchi endi. Boyagini qayta ishlash kerak. Pullikni yana qayta ishlash kelish to'g'ri kelib qolishi mumkin deyapti. To'g'rimi? Bu oddiy emas. Hozir birga o'rganamiz buni qanday qilish kerak. Agar bu quyidagilarni eslab qolsangiz, bu unchalik qiyin emas. Birinchisi deyapti, balonni regirovkasi. Ha, rainfallga. Mana shu qoidalarni qilmasam demoqchi. Kechirasizlar, balon emas. O'xshab ketar ekan so'zi. Mana shu qoidalarni qilmasam deyapti. Birinchisi. Agar buni qilsangiz juda oson bo'ladi. Ikkinchisi. 5 ta sozlamasi bor ekan, bularni eslab qolar ekansiz. Birinchisi, boshlaymiz. Birinchisi daladagi birinchi ish. Boyagi pullik ramasi har doim to'g'ri polojeniyada bo'lish kerak, tekis polojeniyada bo'lish kerak. Mana bu rasm sizga hammasini ko'rsatib turibdi. Agar men ko'zim yaxshi ko'rsa, orqaroqqa o'tamanda qarayman deyapti. Aha, agar ko'zingiz masalan o'tmayotgan bo'lsa deyapti, orqangi ramadan o'lchab ko'rasiz. Yana ramani oldiga o'tib yana bir marta o'lchab ko'rasiz. Aha, xuddi yana orqaroqqa o'tamanda rostdan ham shunaqa turibdimi ko'rasiz. Aha. Boyagi dala bilan rama parallel turishi kerak ekan. Agar boyagi bu ko'rsatgan holatlar yuz bersa, foydasi yo'q ekan. To'xtating. Qanday men buni to'g'ri polojeniyaga olib kelib, tekis polojeniyaga olib kelaman? Juda ham oson bu narsa. Birinchisi, siz ishlash chuqurligingizni o'lchab olasiz. Boyagi yaxshi, eng yaxshisi deyapti, boyagi hovlingizda, ya'ni tekis joyda qilib oling. Chiqishdan oldin demoqchida. 25. Az eshitib turinglar aytadi. 25 yoki 30.
Agronom qanday xohlasa? Yana keyin yoki kemayam gidravlikalarni tekshirib olishingiz kerak. Chuqurlikni gidravlika orqali ham qilishingiz mumkin. Ya'ni gidravlik keyin o'sha yerdan nastroyka qilinadi. Buni dalada qilib ko'ramiz. Sezon paytida. Agar men siz bu yerda bo'lmay qolsam, kela olmasam deyapti. Bu yerda sizda gidravlikangiz turibdi. 20-30 metr haydab ko'rasiz. To'xtaysiz, qaraysiz. Oldi ozroq chuqurroq turgan bo'lsa, nima qilishim kerak? Gidravlika bir teparoqqa ko'tariladi. Yana 20-30 metr haydab ko'ramiz. Yana qaraysiz. Yana to'g'ri keladi. Agar yana mos kelmasa, yana shu holatni takrorlaysiz. Bo'ldi, shu tayyor bo'ldi. Nima teks polojeniyada turibdi pullik, parallel polojeniyada. Nima qilar kutib ko'rasiz, parallel turibdi. Eng asosiysi sizga teks polojeniyada turgani. İkinci qadam nima? Kimdadir qanaqadir fikr bormi? Agar sizda bunaqa fikrlar bo'lmasa, chunki sizlar demak qilmagansizlar. Hozir yangi rasm qo'yaman deyapti, siz shu darrov anglab olasiz nimaligini. Tushundingizmi? Tushib ketgan. Bayerga pullik birinchi tekst polojeniyada turish kerak. Bu ham 90 gradusda turish kerak ekan. Nima uchun? Boyagi traktor har doim bir tomonga qayrilgan bo'ladi. Va traktor har doim bir tomonga, masalan, egilgan bo'ladi deyapti. Bu aka deyapti. Bu bunu nastroyka qilmagan buni. Keyin boyagi nima ham pullik ham qishiq turgan. Bu aka yaxshi qilgan, to'g'ri qilgan. Traktor qishiq to'g'ri deyapti, lekin pullik 90 gradusda turibdi. Bu juda muhim. Nima uchun? Bu siz aytgan holat boyagi parallel qo'ymasangiz yuz berar ekan. Bu to'g'ri deyapti. Agar pullik qishayib turgan bo'lsa nima bo'ladi deyapti. Siz hozir parallelga qo'yib oldingiz, lekin traktor bilan birga pullik qishayapti. Agar shu pullik ham qishaygan holatda haydasangiz nima yomon tomoni bor? Ha? Traktor o'ynatadi demoqchimiz. Yaxshi fikr, lekin xato. Nima uchun? Aha, to'g'ri. Pullik yaxshi. Nima qilish kerak? To'g'ri, yer tekisligini oshiradi. Keyin boyagi toza yer chiqmaydi deyapti. Yana siz faqat bir tomonlama nima qilasiz-ku ish qiladi deyapti. Shuning uchun tushish kerak, ko'rish kerak. Mana yerga botirilgan holda tushasiz, ko'rasiz. Rama shunday turishi kerak deyapti. Qayerdan buni nastroyka qilaman? Men buni tashqarida ko'rsataman deyapti. Mana qaranglar. Bu yerda ikkita nimasi bor ekan, qismi. Bittasi chapga, bittasi o'ngniki. Chunki men pullikni bir marta bunaqa aylantiraman deb. Ya'ni orqaga aylantiraman. Va ikki tarafiga ham men buni nastroyka qilishim kerak, ikki taraf uchun ham. Ketma-ket, birinchi bir tomonini nastroyka qilasiz. 20-30 metr haydaysiz. Traktordan tushib qaraysiz. Agar to'g'ri kelmasa, yana qaytadan nastroyka qilasiz. Yana haydab ko'rasiz. Mos kelguncha, mos nimani topgunizchada. Yana aylantirasiz keyin. Keyin qaytishda, masalan, bir tarafga haydab bordingizki boshida. Keyin aqa burilib qaytishda yana o'sha xuddi o'sha holatni takrorlaysiz. Bo'ldi shu. Agar bitta traktor uchun mana shuni bir marta nastroyka qilsangiz, masalan 850 traktorga mana shu pullikni taqsangiz deb. Har doim keyingi safar o'sha traktorga mos kelaveradi. Farqi yo'q qancha pullik chuqurligi. Bu har doim yo'qoladi. Bitta savol bor. Yo'q. Boyaga mana shu traktor mana shu qolayotgan deganda qanday? Qaysisi?
850'de mi? İlk de yolu, ilk de mesela buluşu mümkün. Yok ki. Cem. Nima pullik tutez aylantir var yapsılar mı? Yok ki asitem mi? Eğer bayağı aylantirganız da pullik bunayı kılıp uğurladık ya bunayı, tuhtaydık ya kaltırıp var. O şendeyim halat buluşu mümkün de yaptı. Yok ki bu mesela de yaptı. Bayağı takkanızda nimadır uğurluşu mümkün. Haydi etkeniniz de paylaşın. Şunu her doyum katı kısışınız gerek. Kanı kadar kılıp gördünüzler mi? Kanı kadar basın vardır belki de yaptı. Devleti nimadır halak bir etkendir. Lekin bu nimada yaptı. Buzul etken bilme yaptı. Lekin buna kabul gerekemez.